Mening bir do'stim bor, yoshi 60 da. O'g'il qiz, nevarali erkak. U sochlarini doimo qora rangga bo'yab yuradi. Shuningdek, ayollarimiz ham sochlarini turli ranglarga bo'yab yurishlari yangilik emas. Shariat bunga nima deydi? Sochni yoki soqolni qora rangga bo'yash makruh hisoblanadi, joiz emas. Ammo boshqa ranglarga bo'yash, xususan hinno bilan, demak, oqini bo'yash, ya'ni soch soqolni hinno bilan bo'yab, hinnolab qo'yish bu ruxsat berilgan va targ'ib qilib shuni qilish kerak deb aytiladigan narsalardan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom ham mana shu narsani qilganlar, sahobalar ham qilganlar. Mana shu narsani, demak, biz yaxshi bilishimiz kerak. Boshqa bo'yoqlar, demak, yaxshi emas, joiz emas.